Koreyani bog'chalarida bolachalar polda yotarkan, shuning uchun kecha sovuni oyasi telefon qilib, ertagadan soat 3 gacha yuradi o'g'lingiz, ko'rpalarini olib keling deyishdi. Shuning uchun kecha zakaz qilib qo'ydim, bugun keldi. Qani buni endi raspakovka chek qilamiz. Wow! Materiali yaxshi ekan. Bitta ko'rpa ustiga yopadigan, tagida yotadigan va yostiqchasi bilan olgandim. Qani yostig'ini ko'raylik-chi. Yostig'i ham yumshoq ekan. Bu tagiga solib yotadigani, bu esa ustiga yopadigani. Kichkina ko'rpacha. Sovuni yili quyon yil bo'lganligi uchun ataylab quyonchaligidan oldim. Bog'chada kunduzi yerda yotgani yengil ko'rpacha bo'lsa bo'ldi deyishganiga shunaqa yengilidan oldik. Shuni qilib qo'yib, ustiga yopinib, shuni yotishar ekan. Bu setni men 44 ming wonga oldim. O'zbek so'mida shuncha bo'ladi. Bog'chada faqat kunduz kun yotgani yengilgina ko'rpacha. Nima deb o'ylaysizlar, qimmatmi yo qimmat emasmi? O'zbekistonda ham bog'chada obedda uxlagani shunaqa ko'rpachalar olib boriladimi? Va O'zbekistonda ham shunaqa polda yotishadimi bolachalar? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Endi buni qaynonamning xonasiga olib borib qo'yamiz. Qaynonam o'zlari yuvib, ertaga sovuni bog'chasiga tayyor qilib qo'yadilar.